Assalomu alaykum do'stlar, mana biz Qo'qon stoyanka kiyimida, Qo'qon stoyanka kiyim bozorida mana videolar olyapman, ayollar kiyimlari. Mana shular nechi pul deb o'ylaysizlar? Hozir narxlarini aytaman, eng arzon joylardan. Mana shu tepa past, mana hammasi bir xil narx. 38 ming so'mdan mana. 38 ming so'mdan har xil расцветка lari bor, mana ko'ringlar. Bular ham mana shunaqami? Mana bular ham mana shunaqa ekan mana. 38 ming so'mdan yengli, mana ko'ringlar. Faqat bular ham tepa past, a? Bular ham tepa past mana. 38 ming so'mdan mana. Ko'rib turganlaring. Размер lari-chi? 48 dan 50 gacha bo'lar ekan размер lari mana. Ko'ringlar. Ma'qul kelgan bo'lsa, o'zimizga aloqaga chiqsalaring, 12 viloyatga доставка qilib kiyim yig'ib berish xizmatimiz bor. Mana. Tepa past. Pachkada nechta bo'ladi? Pachkada nechta bo'ladi? Yo'q, pachkada. Ikkitadan solingan ekan pachkaga mana.